Salom. Hammaga salom, do'stlar. Bugun biz The Last o'ynaymiz. The Last akkauntimni ko'rsataman. The Last akkauntimni ko'rsataman sizlarga. Agar yoqqan bo'lsa, iltimos, like bilan подписка ni bosib qo'yinglar, iltimos. Iltimos, 1Kga yordam beringlar, 1K bo'layin. 1K, 1K, iltimos. 100 000 obunachi kelsin, bolalar, doku ketdi. Kim? Bolalar, otanglar shutku. Bolalar, pulim нормально meni. Bolalar, bu o'ynaymiz hozir. Iltimos, ko'rishdan oldin like bilan подписка bosib qo'yinglar. Like, подписка bugun. Mayli, xuddi o'ynaymiz. Bu bola Liverpool. Bola, iltimos, like bilan подписка bosib qo'yinglar, yaxshi yo'ldoshlar. Bu original kanali bu. Mana ko'rsataman sizlarga. He comes forward with the Bola, ball. bu Marmoush advances. iltimos. Van Dijk with the tackle. Bola, A determined tackle. like, подписка. Qo'llab-quvvatlaylar, yutaman. What a chance! Tushim kerak. Majer oldi to'p bilan. Mbappe tepdi, afsuski. There was way too much power on that shot. Lekin biz to'xtamaymiz. Iltimos, bolalar, What will he try? like, подписка. Bola, Van Dijk yomon to'pni zo'r oladi. Oh, it's a clear chance. U Virtus bor ekan. Ekitiki Good interception. Majer to'pni oladi. Marmursh to'p bilan Well read. o'tsin. Rafaelio Is this the moment? Leo'dan zarba va gol, bolalar. They've been Birinchi by far golini the better team, ko'rdik. and they've got the opener to show for it. Birinchi golni urdik. Liverpool bilan o'ynayapmiz. Juda qiyin. Liverpool hozir tarkibini yaxshilagan. Deyarli poli tarkib sariq, deyarli ko'k, bir ikkita ko'klari bo'lsa ham. Iltimos, like, He's up to full подписка. speed now. Dil o'ynaydiganlar o'zi nomini aytsin, o'ynaymiz. Yutsa, The fans are on their feet. It was good, but the keeper Wow. reacted quickly. Yo'q, mayli. 1-0, shoshilmasdan o'ynashimiz kerak. It's gone off the pitch. It's a throw. Carvajal. Pul akkauntimni yana ko'rsatib boraman agar ko'rmaganlar bo'lsa. Mbappe. Is this the moment? Alisson, fantastic stop. He gets Mbappe, Mbappe, bolalar, zarba va gol. Mbappe gol urdi. Va bolalar, men go'limni qo'ymayman. Iltimos, like, подписка. Endi They're o'yinga struggling to qaytamiz, string their bolalar. passes together. Marmur to'p bilan He dribbles the ball forward. qaytib. Good clean challenge. Yo'q. Nima bunaqa telefon yubordi? Iloji boricha xato Not a good decision there. This could cost his team. Surely now. FC Mobile ham, FC Mobile o'ynaydiganlarga FC Mobile ham videosini chaqiraman. FC Mobile chiqarishim uchun iltimos, kommentariyaga FC Mobile deb, FC Mobile deb plyus belgisini qoldirib qo'yinglar. Xo'pmi, do'stlar, iltimos. Plyus belgisini ham qoldirib qo'yinglar. Men 3 FC Mobile'da ana shu videosini chiqaraman. Bolalar, birinchi taym tugadi. Global Challenge Cup Qayoqda ham game. o'yin bo'layotgan Can they ekan, ensure 2-1 it stays that Barsa bilan mayli. Barsa yengilyapti. Birinchi gol Lamin Yamal. Участвуйте в акции Bolalar, iltimos, yutaylik, yutaylik, yutamiz. Bolalar, endi men boshlayman. And as we come to half time, it's 3-0. One manager will be happy, the Keyfi other. oladimi? Yo'q, mayli, ololmadi, lekin He's confident on lekin the ball. harakat o'zgarishlar bor. Rafaelio, Rafaelio, Mbappe, Mbappe. Mbappe tezlik yaxshi, to'pni ola oladimi? To'pni berib qo'ydi, Mo chunki Salah. Muhammad Salah. Ama Salah to'pdaydi. Nikim Karikyo, Karikyo, Pedro. Cody Gakpo. Husanov, bolalar, Husanovim bor. Bolalar, Dils o'ynaydiganlar o'zini akkauntin nomini yozib qo'ysin, o'ynaymiz. Enciso in Keyin possession. Nechtaga qo'ysin. Bolalar He's broken through. He's in the clear and going for goal. Bu sizlar FC Mobile videosini chiqarishim uchun FC Mobile va plus belgisini qoldirib qo'yinglar, bolalar. Bolalar, hozir hisob 4-0. FC Mobile ham videosini, bolalar, chiqaraman. Faqat FC Mobile deb yozib qo'yinglar. Original kanaldasizlar sizlar. Boshqalar ham video qo'yib olishi mumkin, lekin bitta yaxshi yo'ldoshi va o'zimni rasmim turadi. Iltimos, faqat. Qo'llab Pedro Is this a Tamam. goal? Tep. Alisson, fantastic stop. Sariq karta bormi, Senses bola? a danger and gets it Ha, away. yaxshi. Endi to'pda yuguradi. Qaldaydi. Oh, they're in cruise Yana control bu now. yoqqa aldaydi. The game is surely all wrapped up. Maya with the ball. It's winner takes all in Salah cup olib qo'ydi games. to'pni, And this afsuski. team have got on the score Kiso, sheet. Mbappe Mbappe. fancies his Mbappedan chances zarba, from here. afsuski, noaniq. Oh, he tried his luck there, but it's 81-daqiqa. Bola, yutishimga ishonadiganlar, iltimos, like, подписка. Robertson. Подписка, iltimos, like, подписка bosib qo'yinglar. Substitutes are getting ready. Will the coach be looking to change things soon? Keyin kommentariy Oh, and dispossessed there. kommentariy yozib A strong tackle. kommentariy yozib qo'yinglar. Keyin bu videoni saqlab, do'stlaringga yuborib qo'yinglar, bolalar, albatta kerak bo'ladi. Bolalar, He's gone for it. Bolalar, gol! Mbappe. Mbappe'dan gol. Cope with him. And there we have it. Fantastic Time performance from this side tugadi. as they put themselves a place in the next stage of the competition. Oh, 5-0ga yutdik. Coming in hot, hot. Yeah, I'm coming in hot. Valla, menga pulim yetadigan futbolchilar kelyapti, lekin men olmayman. Nimagaligi aytishim mumkin. Chunki nima desam bo'ladi? Chunki men pul yig'yapman, bolalar, pul. Yana o'ynayman klubga. Ular mana Premier Liga jonli efirda. Bu yoqda ular bo'ladi. Ikkinchi tepadagi yo'q, Barselona 37 yosh. Menga, bolalar, bular bu meni yutib qo'yishi mumkin. Golli tarkib, bolalar, sariq. Now let's look at the away team. Golli tarkibi sariq. Bolalar, men yutadi menimcha bu. Hech qilsam xafa bo'lmanglar. Men yutishim What will be the mumkin chunki outcome of today's game? o'yindan chiqib ketishi ham mumkin agar This is Haaland. bo'lsa. Leao with the ball. And he's clear of the defence, but can he finish it? Yaxshi, bolalar. He struck at such an Beshinchi important time sonida here. urib Put his golni team ham in men front. Fantastic goal. Gol tashlab qo'yay. Yutamiz, bolalar. Давай. And he's Ishga winning harakat back for his qilaman team. men. Hozir. Mbappeda to'p. Bola, chiqib ketdim. Negadir chiqib ketdi. Mayli. O'ziga yomon bo'lgan bo'ldi, lekin bo'ldi. Bu hammasi emas. Yana FC Mobile va Minecraft. Minecraft, bolalar, shuni aytmoqchi edim. Minecraft o'ynaydiganlar menga tashlab qo'ysin. Minecraft o'ynang, iltimos. Minecraft haqida videongizni telemay olaman. Faqat kommentariyaga yozib qo'ysanglar bo'ldi. Minecraft haqida video olinglar. Mana shu tarkibga olishim kerakmi yo yulduz kelgan? Iltimos, bolalar. Bola, mana shu yomon ko'p kelgan. Olsam bo'ladi. Bo'ldi, men pul, mana men, bolalar, tarkibim. Yaxshi-ya. Va kuchaytirib oldim. Yomon kelibdi. Kim? Iltimos, 76 bu. Ama bolalar. Samsung ham 76 bo'ldi. Mana orada 3 ta qora futbolchi, ulardan nechta qilganini ko'rsataymi? Mana. Bola qora futbolchiga atiga 3 tagina qolgan. Tezroq qora futbolchini olishim kerak. 61 kunu 5 soat 10 minutdan keyin ketadi. Ungacha bo'laman men 67 kungacha. Iltimos, лайк, подписка. Yo'llar yutdik. Sizlarga mana qilganman. Mana 140 ta ham berdi. Bolalar yangi yana bolalar 232 000, 25 000, 1000, 2000, 3000, 5000 yana yig'sam, yana 10 000 yig'sam 150 ta olmos. Uning uchun ko'proq nima qilishim kerak? Ko'proq o'ynashim kerak. Bolalar, shu bilan video tugadi. Bo'lib ketmasin. Bolalar, shu bilan video tugadi, bolalar. Sizlar hammaga umid deyman. Iltimos, лайк bilan подписка ni bosib qo'yinglar. Iltimos, лайк, подписка ni bosib qo'yinglar. Xayr, do'stlar. Aytganimdek, Minecraft, FC Mobile va boshqa o'yinlarni o'ynashim uchun yoki Matotikida shu o'yinlarni o'ynashim uchun kommentariyaga yozib, bu videoni saqlab qo'yinglar, do'stlar.